Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana biz bugun jo'ja xo'rozlarni uchun kata yasadik, xudo xolasa katta bo'lsa shunda boqiladi-da. Razmeriga kelsak 123 ga yoni 1, bo'yi 1 qilib tayyorladik. Bir xilda hamma yog'iga faner ishladik, tom qismiga plastmassadan ishlatdik, suv o'tmaydigan qilib hamma yoq fanerdan bo'ldi. Bugungi 3 ta kata yasadik. Bundan tashqari mana haligi tomiga ko'k bosayotganimizdan yana boshqa katalarimiz bor. Yangi g'oyalardan ham bor. Bu xo'roz katalardan tashqari mana jaydar to'g'rilar uchun tomini qaranglar, yumaloq qilib tayyorlangan. 1,5 metrga 80 ga 80. Jo'ja katalarimiz bor. Ular jo'ja katalar hozirgi kunda 200 ming, 250 ming sotyapti. Mana 1,5 metrliklarimiz 450 ming so'm sotilyapti. Marta endi uzuni 2 metr, yana 80, bo'yi 80 katagimiz bor, 800 ming so'm tomini yopsak. Marta endi so'rimiz turibdi haligi. Bittasini sotdik ham. So'rimizning razmerlari 2,40 ga 2 metr, 6 ta o'rinli odam sig'averadi. Xon taxta nimasi bilan komplekt turishi 1,5 million so'm. Yakanda olsangiz bo'ldi. Joy tayyor. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Farg'ona viloyat Yozyovon tuman Toshko'l Strosh Shabbodi 8 93 536 06 31 telefon raqamimiz.